Qoch, qoch, qoch! Ha? Nimaga qochyapmiz? Nimaga qochyapmiz? Akasi kelgandan keyin qochasan deb. Qo'lim qichib turibdi-da, kimnidir ursammikin a? Ana o'zlari-yu. Ha, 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 ha. O'zingizni himoya qiling. O'ng chap, o'ng chap. Yelkaga. Ye? Voy malades. Vo. Vo. To'xtachi, shoshmachi. Bu yoqqa turchi. Ukam, bu deyman. Zalga qatnashyapsizmi? A? Voy Vandam, Vandam. Voy malades. Bilaklarini qara buni. Vo, Bruslini stili-ku bu. Uka, shoshma, shoshma. O'zingni bos. Bu мужской dan chiqyapsanmi, женский danmi? Qaysi biridan? Nima deganingiz bu? Мужской dan chiqib kelyapman. A, jahl qilma. Тренажёрный зал. O'xshamayroq turibdi. Qani beroq turchi. Bu yoqroqqa kechi. To'g'ri turchi. To'g'ri tur. Kechi, hech shapat yeganmisan? Tirra tirrancha. Iye, o'zlari-yu. E, tirrancha, bu yoqqa kechi. O, seni chaqiryapti. Yo'q aka, siz chaqiryapti. Ha, bu zal nima bo'ldi? Bormayapsanmi? Qancha bu qulpinoylaring? 20 ming. Ikkita chelagini ochib bu yoqqa. Puliga aka bu. Uka, uyat bo'ladi mendan pul olsang. Ey. Aka, topshirishim bor. Sen bola odam bo'lmading, odam bo'lmading-da. Tirrancha, qani bunday o'tchi bu yoqqa. Kel over. Tirrancha. Berasan. Yo'q. Ol, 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 ol. Yashavo. Omadingni bersin-a. Hali kelaman yana. Sog' bo'lgin, sog' bo'l, omon bo'l. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. Vajat! Ye, mana bitta qulpinoy bor ekan. O, aka, sog' bo'ling. Shunaqa akalar ko'paysin. Oho, savdoyim zo'r bo'ldi bugun. Ukam, bu qulpinoylaring qanchadan ekan? Ye, Azimsher, ye, o'zlari-yu. Sizmi aka yana? Ha, bu deyman, trassaga o'tib oldingizmi? Keting. Ha, bu ishingiz yomon emas. Siz qulupnay olib ketganingizdan keyin barakani olib ketdingiz o'zingiz bilan. Tekinga berasanmi? Tekinga qulupnay yo'q, aka. O, aka, o, aka, nima qilganingiz bu? Qo'ying joyiga. Bu yoqqa kelgin. Qo'ling tushir uka. Ha, bu shapatimni sog'inib qoldingizmi? A? Sog' bo'l. Uff. Ye, ha? Nervim chiqib ketyapti. Asabim o'ynab ketyapti. Nima bo'ldi? Dilnozni sevgan qizim bor-u, o'shani kinoga olib boruvdim. Xo'p. Nima bo'ldi? Yelkasiga qo'lim ketib qoluvdi. Ustimdan yozib yubordi. Voy, ani o'zimizni Dilnozni. Voy, kinoga ham olib borasanmi? Ha, qayerga olib boring? Voy, botanika bog'i tayyor turibdi-yu. Olib bormaysanmi? Maza qilib aylanib kelmaysanmi? Voy. Voy durra, kalla ishlamaganni qarang. Bori, qanaqa bo'lasan? Komissiya keldi. Xush kelibsizlar. Rahmat. Biz jurnallarni tekshirgani keldik. Mana shu bo'yicha biz tekshirgani keldik. Azimsher, qani motor? Bu qanaqa tashkilot o'zi? Motor qani? Hozir. Qani motor? Mana qaror bo'lmagandan keyin mashinani motori qani? Beroq kelgin sen bola. Qani motor? Motorni haqqi olib qo'yarsa shuni mana. Ukam, mashina ham sizga. Mana kaliti, hadarka sizga. Yo, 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 yo. Bu mashina sizniki, o'zizga buyursin. Anu tekshiruvchilar. Tekshiruvchi emas ekan. Bizni chuv tushirib ketishdi. Nima? Kelinglar, kelinglar, olib qolinglar nonni, zo'rri mana bizda. Ye, Azimsher? Aka, men sizni o'ldi deb eshituvdim. Kimdan eshitding bu gapni sen? Og'ayningiz aytdi. Uka, men hali o'lmayman. Bilib qo'ygin. Aka, sizdan qutulishim qiyin ekan. Men tirik ekanman, mendan dunyoda ham qutula olmaysan, bilib qo'ygin. Aka, siz ham bilib qo'ying. Men ham tirik ekanman. Men ham sizdan qochib yuraveraman. Ha, uka, ja hazilkash bo'libsizmi? Hayot shunga majbur qilyapti. Hayot shunga majbur qilayotgan bo'lsa, beroqqa kelgin. Nondan olib chiq. Jahling chiqarma. Opa! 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 Ha, nima gap? Yomon yangiligim bor. Yomon yangiligim bor. Ha, nima gap? Yuragingizni Nima gap? ushlaysiz. Xo'p, gapirsangchi, ezivorma. Gapir. Nima gap? Sevgan qizim Dilnoz bor-u. Aytolmayman. Voy, gapirgin endi, boshlab qo'yib gapirmay. He? Poyezd urib Dilnozni. Voy! O'libdimi? Ha, o'libdimi? Ha, o'lsa xursand bo'lasizmi? Voy, seni sevgan qizing bo'ladi-yu. O'lsa men xursand bo'lamanmi, yaramas. Boshimga nima urasiz? Nima qilay bo'lmasa? Yana bitta yomon xush xabarim bor. Yana nima gap bo'ldi? Aytsangchi oxirigacha. Hazillashdim. Ah, yaramas bola. Azimsher, bu qo'yliqqa borib, produktlarni qilamiz. Bir mazza qilaylik aka-uka. Bu odam qo'yliqqa boradiganga o'xshab turibdi-da. To'xtaychi-ya? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Aka haydang. Azimsher? Bu odam kim? Taniysanmi? Dadam og'aynisiga o'xshar ekan. O'xshayotganmi? Dadangni og'aynisimi? Og'aynisi emas, o'xshar ekan. Ko'zlaringni kattaroq ochib qaramaysanmi? Galvar, shu yerda ham sharmanda qilding meni. Odamlarga ham hayronsan. Olib ketasanmi, yo'qmi? Sur bu yerdan. Menimcha shu yerda bo'lsa kerak Anvar akani uyi. Endi qayerdan topamiz u Anvar akani uyini? U opadan so'raylik. Opa yaxshimisiz? Anvar akani uylari qayerda? Tanimayman unaqa odamni. Qayerdan topamiz endi Anvar akani uyini? Sal nariroq yuraylik. Ketdik, yuring. Opa, Anvar akani uyi qayerda? Yo'q, tanimayman. Tanimaysizmi? Oynani tushiring. Nima qilyapsan? Nima qilganing bu ahmoq? Oh, kalla yedi. İshlamayapti bu. Tushir. Hozir kallamiz urib ketadi. Yaxshi bo'lardi. Qanaqa bo'lasan? Yurgan yo'lingda problema orttirasan. Ahmoq.